Xavfsizlik xizmati Andijon viloyati boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1989-yilda Farg'ona viloyati Marg'ulon shahrida tug'ilgan Nurmat Isoqov 6 kg 318 gram gashish giyohvandlik moddasini Farg'ona viloyatiga olib ketayotgan vaqtida Andijon viloyatining Oltinko'l tumanida qo'lga olindi. Aniqlanishicha Nurmat Isoqov Qirg'iziston Respublikasining O'sh viloyatiga borib, tanishlaridan mazkur giyohvand moddani 13200 AQSh dollariga sotib olishga kelishib, shundan 2000 AQSh dollarini ularga beradi va og'uni Andijon viloyati hududida qabul qilib olganidan so'ng yana 3000 AQSh dollari berib yuborishini, pulning qolgan qismini esa giyohvandlik moddasini sotganidan so'ng berishini aytadi. Oradan ma'lum vaqt o'tgach, Nurmat Isoqov hamtovog'i 1985-yilda Marg'ulon shahrida tug'ilgan Shuhratjon Mahmudov orqali 2900 AQSh dollarini qirg'izistonlik tanishlariga berib yuboradi. Shundan so'ng kontrabanda yo'li bilan Andijon viloyati hududiga olib kirilgan gashish giyohvandlik moddasini qabul qilib oladi. Bundan tashqari davlat xavfsizlik xizmati xodimlarining Andijon viloyati Paxtobod tumanida o'tkazgan tezkor tadbiri jarayonida mazkur tumanda yashovchi 1981-yilda tug'ilgan Nozimjon G'aniyev, 1982-yilda tug'ilgan Muhammadiyor Qodirov va Asaka shahrida yashovchi 1982-yilda tug'ilgan Sarvar Toyevlar ushlanib, ulardan jami 616 gram gashish giyohvandlik moddasi olindi. Hozirda har ikkala holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga muvofiq jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.